السلام عليكم أستاذ مقدس. السلام عليكم أستاذة لالا، كيف وعليكم حالك؟ بخير والحمد لله. وكيف أنت؟ كيف أنت أستاذة؟ الحمد لله، جيد. شكراً. طيب اليوم جيت تزور؟ نعم أحسن، أحسنت والحمد لله. لما قدرت اليوم سندرس حروف الجر مرة ثانية، نكرر تكرار. موضوعنا درسنا اليوم عن حروف الجر، تكرار حروف الجر. حروف الجر. نعم، حروف الجر. ما هي حروف الجر؟ حروف الجر هي تكرري لي. لا أنا أشرح أولا. حروف الجر يعني الحروف التي تجر الكلمات بعدها. وزدان كينج بيقول عرب أوزبيتل ده جار قلوچ حرف لار دیگه حروف الجر جر قلوچ حرف لار نمان جر قلده اوزدن که اینگه سوزنه جر قلوچ حرف لار دیگه اوزدن که اینگه سوزنه اوزدن که اینگه سوزنه جر bo'ldi o'zi jar qiluvchini yozganman-ku. O'zidan keyingi so'zni jar qiladigan harflar degani. O'zidan keyingi so'zni jar qiluvchi harflar degani. Biz o'tuvdik bularni. Fi. Ma ma'na fi? Fi nima degani edi? Da. Dan mı? Ha bu oldu endi eshitildi. Fi da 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 ichida degan ma'nolarni bildiradi fi. Ustaza Muqaddas, ma ma'na ala? Ala. Nimaga uzoqdan eshitilyapsiz? Uzoqda yo'q. Ha, endi yaxshi. Endi keldik shekilli. Uzoqda bo'lganmisiz? Yo'q, yo'q, shu yerda emas, shu yerda emas. Aha, ustida. Ustida. Ala maktabi. Parta ustida. Siz yozibsiz, ovoz eshitilmayapti deb. Endi yaxshi. Ha, mana yozdim. Aha. Yaxshi. Ala demak nima degan ekan? Ustida degan. Xo'p, telefoningizni yollamachasi qilsanglar kattaroq ko'rinadi. Chunki men telefonni emas, kompyuterdan kiryapman-ku. O'tgan haftadan beri. Yollamachasi qilsanglar kattaroq ko'rinadi. Telefon razmerida emas-da. Aha. Demak, yana keyingisini o'qiymiz. Keyingisi nima edi? Min. Min dan. Dan, dan. Dan degani, ha. Hozir mana buni o'chirib tashlaymiz. Demak, min degani, dan degani. Hozir bular hammasiga gap tutamiz. Aha. Eslab olyapmiz-da hozir faqat. Endi keyingi harflarimiz. Ozgina kichraytirsak ham bo'lar ekan. Yo, slishkim kichkina bo'lib ketdi. Yo, bo'ladi. Bo'ldi ana. Endi keyingilari. Ruschasini yopib qo'y. Yaxshi. Ila. Ya. Ha, ya degani. Xo'p, an. An nima degan ekan? Tayida. Uchunmidi? Yo'q, men bu anaqa inglizchasi ham kerak emas u. Nima inglizchasini ham o'chirib tashamadim. Demak, an degani uchunmi? Haqida degani. Haqida. Haqida.
li hozir aytgan gapingiz so'zingiz uchun uchun niki niki ha niki ha niki dur deganda palonchaniki meniki seniki ha ha shunaqa endi keyingi betga o'tamiz Demek ka. Ka nima degani? Ka. Shu ma? Ka kabi degani. Kabi ha, kabi. Bular so'zga qo'shilib yoziladi. Li ka bi. Aha. Bi bilan degani edi. Bilan degani edi. Bilan. Rubba ehtimol degani. Rubba ha, ha rubbani o'tmagandigi? Rubbani o'tmaganmiz. Ehtimol degani. Ehtimol ko'pincha degani ham. Ba'zida degan ma'nolarni ham bildiradi. Ruschalarni ham o'chirib tashlayursiz ham bo'ladi, ustoz. Nimani? Ruschasini. Ha, bo'ldi, hozir baribir boshqa anaqa betni ochamiz-ku. Ha, bo'ldi, xo'p. Sizlar videodan keyin o'zbekchasini yozib olasizlar. Ha. Keyingi betga o'tamiz. Endi huruful qasam. Huruful qasam degani qasam harflari. Qasam harflari bular nima degani? Qasam ichishda ishlatiladi. Ha. Ular 3 ta. A, B, V. Qasam harflaridan keyin kelgan so'zlar keyin kelgan so'zlar ham majrur bo'ladi. Ha, majrur bo'ladi. Ha. Majrur bo'ladi, shu esingizda qolsin. Aha. Bula o'zi aslida nima? Qasam harflari o'zi boshqa ma'noda ishlatiladi, lekin qasam ichish uchun ham ishlatsa bo'ladi. Masalan, ta, bu faqat qasam harfi, ta. Ta faqat qasam harfi. Va ta'dan keyin faqatgina lafzi jalola keladi. Alloh so'zi keladi. Lekin bi wow bular o'zi aslida qasam harfi emas. Lekin qasam ichish uchun ham ishlatsak bo'ladi. O'zi aslida boshqa vazifasi bi bilan va oddiy va degani bildiradi. Lekin qasam ichish uchun ham ishlatsak bo'ladi. Va bundan keyin faqat lafzi jalol emas, boshqa so'zlar ham kelishi mumkin. Mana Qur'onning o'zida ham oz yozilayotgan ekan. Qur'onning o'zida ham washamsi va duhaha kelgan. A, quyosh va uning ziyosi, anaqa nuri bilan, shafaqi bilan qasam. Yana bi bilan, billahi kelgan Qur'onda. Yana boshqa qasamlar ham kelgan. Bidan keyin Alloh aynan Alloh lafzi bil Qur'an deb Qur'on bilan qasam degan bo'lasiz masalan. Lekin lafzi jaloladan keyin ta'dan keyin faqatgina lafzi jalola keladi. Demak, ta qasam harfidan keyin ta harfi faqat qasam uchun ishlatiladi. Va undan keyin
faqat lafzi jalola keladi. Masalan, al-Qur'oni bo'lmaydi, yoki tash-shamsi yoki tas-samai, masalan, was-sama osmon bilan qasam deyapti. Vavdan keyin, lekin ta'dan keyin xohlagan so'zingizni qo'yib qasam icha olmaysiz-da, ta'dan keyin faqat lafzi jalola keladi. Alloh so'zi keladi. Bundan keyin o'sha shu qasam harflaridan keyin kelgan so'zlar ham nimali bo'lar ekan? Kasrali bo'lar ekan. Bular ham, demak, qasam harflari ham. Demak, endi siz bilishingiz kerakki, ma'nosiga qaraysiz. Bi o'zi jar harfi. O'z har doim ham bidan keyingi so'zlar nima bo'ladi? Majrur bo'ladi. To'g'rimi? Lekin vav aslida nima harfi? Bog'lovchi va degan ma'noda keladi-ku. Endi uni qattan ajratamiz desiz, vavdan keyin o'zi aslida hozir bir minut. Alo. Assalomu alaykum. Kecha telefon qilganingizda aytdim Hanifaga. Hozir beraymi o'ziga men dars o'tkazdim. Hanifa, men dars o'taman, men ol tezroq o'yin. Tezroq o'yin. Bu yerda bir yaqqa kelgan, bu cho'qqa, mana men bunga qo'yib qo'ydim. Tezroq. Xo'p, qaranglar, qatta ajratamiz. Qachonki yopdi ana telefon. Qachonki vavdan keyingi so'z kasrali bo'lsa, vav nima bo'lib kelgan bo'lar ekan? Qasam harfi, qasam ichi uchun kelgan bo'ladi. Lekin kasradan boshqa fatha yoki dommali bo'lsa, unda vav va degan ma'noda kelgan bo'ladi. Tushundinglarmi? Ha, tushundik. Bo'ldi. Endi keyingi betga o'tamiz. Xo'p. Mana. Shu bilan birga B ham shunaqa voyga o'xshagan bo'ladi. B da har doim kasrali bo'ladi. Uni ma'nosiga qarab qasammi yo boshqami uni ma'nosidan keltirib chiqarasizlar atrofidagi so'zlarga qarab. Davay. Anaq qilamiz. O'qiymiz. Muqaddas opa o'qing. O'qing, tarjima. A? Ibrohim fil hadiqati. A, tarjima qilamiz. Ibrohim bog' ichidan bog'da. Ibrohim bog'da. Yaxshi. Saida. Safartu ilal yamani. Aha. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Maftuna siz 10 minutingiz yarim soat ekan-a? Yo'q, anaqa uyimizga remontchilar kelib qoldi-da ustoz, kalit olib ochib berishim kerak edi. Ochib berdim-da, qaytayotganimda o'zimni mobilni danniyimdan kirmayman. Hali uyga yetib ham borganim yo'q. Ko'chadan telefon qo'yman. Ha, mayli. Alloh oson qilsin, mayli. Kuch-quvvat bersin. Bo'pti. Yamanga safarmisiz? Maladis. Yamanga safar qildim bo'ladi. Yamanga safar qildim bo'ladi. Yamanda ham yedan keyin a shoshib a qo'ymayman, yaman bo'ladi. To'g'ri yozib qo'yinglar, xo'p. Safar tu demak safar qildim. Endi e'tibor beramiz. So'zi fe'l oxirida o'tgan zamon fe'lida. O'tgan zamon fe'lida oxirida tu bo'lsa ana men qildim degan bo'ladi. O'sha fe'lning ichida ana bo'ladi. Ana degan nima degani edi? Men. O'sha fe'lni kim qilgan bo'lar ekan? Men. Masalan, kataba yozdi degani men yozdim bo'lsa katab tu bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. Endi keyingisiga o'tamiz. Xo'p, maftuna o'qing keyingisini. Maftuna, shu yerdamisiz? Alo. Alo.
Xo'p, mana men buni o'qiysiz. Maftuna ovoz yaxshi eshitilmayapti. Uzilib qolyapti. O'qing, o'qing. O'qing. Alo. Bo'pti Muqaddas opa, siz o'qing. Al-kitabu alal maktabi. Kitob maktab. Kitob maktab ustidami? Kitob partaning ustida. Partaning ustida. Adashib ketdim-da. Qarayli, mana aladan keyin nimali bo'ldi? Oxirsi? Kasra. Ha, kasra bo'ldi. Ustoz, ovozimni eshitdim. Ha, endi keyingisini o'qing, Maftuna. Xo'p. Ash-shayxu minal hindi. Ash-shayxu minal hindi. Sheyx Hindistonlikmi? Hindistondan, ha. Ha, sheyx Hindistondan. Yaxshi. Mana mindan keyin nimali bo'ldi? Kasrali. Kasrali bo'ldi. Endi keyingi betga o'tamiz. Xo'p. Saida o'qing. Sa'alu an sihhati. Sa'alu so'radilar degani bo'ladi. Erkak kishilar ko'p erkaklar so'raganini bildiradi. Sa'alu ustozdan nima sihhati nima? Sihhatun salomatlik. Sog'lig'im haqida so'radilar. Sog'lig'im haqida so'radilar. Sa'alu. So'radilar degan ma'noni berar ekan. Sa'alu an sihhati. Sog'lig'im haqida so'radi. So'radilar. So'radilar. Ko'pchilikka berilyapti. Keyingisini Muqaddas opa o'qing. Al-hisanu. Al-hisan. Al-hisanu. Al-hisanu. Sari'un kalbarqi. Kalbarqi mi? Kalbarqi. Al-hisanu sari'un kalbarqi. Oxirsi kaftan keyin mana nimali bo'ldi? Kasrali bo'ldi. Hison. Ot. Barqun. Barqun degani otmi? Barqun chaqmoq degani, hison ot, ot degani ot, chaqmoq dek, sariq degani tez, tezkor. Ot chaqmoq dek, tezkor. Tezkor degani. Xo'p. Keyingi betga o'tamiz. Maftuna o'qing. Hozir. Haza. Haza. Tilni qo'shib ketmayman hazaga. Qo'shib ketasiz-da. Qo'shib ketasiz. Qo'shib ketaman. Hazat ta'amu. Hazat ta'amu. Hazat ta'amu. O bo'ladi. Ta'amu. Hazat ta'amu li yasirin. Hazat ta'amu li yasirin. Yasir ta'am pishirdim. Voy xudo. Yo'q, yasir ta'am. Nima bo'ldi? Yo'q. Bu ta'am. Bu ovqat. Yasirniki.
Uchun. Ah, yasir uchun. Bu ovqat yasir uchun. Taom shu. Aha. Kengisi. Rubba. Rojalin. Rojulin. Rubba rojulin. Rojulin karimin. Qobalani. Qobalani meni uchratdi, menga yo'liqdi degani. Hozir birmi? Bana me de boya u etudila. Ehtimol ko'pincha ba'zida. Rubba ehtimol ko'pincha ba'zida degan ma'lumot berar ekan Saida. Qobalani qobala uchratdi, ni meni bo'ladi. Demak, qobalani meni uchratdi. Menga yo'liqdi deb ham aytsiz bo'ladi. Menga yo'liqdi. Men bir kabirchi kabir Karim Julu. Karim Rojul Rojul nimaligini bilmaysizlar? Ma ma'no rojul? Kishi, kishi, erkak kishi. Karim sahiy degani. Sahiy kishi. Sahiy kishi. Sahiy kishi meni uchratdim shunda? Ehtimolimiz bor. Ehtimol sahiy kishi menga yo'liqgan bo'lsa kerak. Shoyatki inshaalloh demoqchi-da, umid qilib aytayapti. Menga sahiy kishi uchragan bo'lsin, deyapti. Rubba ehtimol. Menga sahiy kishi uchragan bo'lsin. Ehtimol menga sahiy kishi uchradi. Ehtimol menga sahiy kishi uchradi. Perevodini to'g'ri yozish kerak. Ehtimol menga sahiy kishi uchradi. Yaxshi gumon qilib aytayapti-da. Bo'ldi. Keyingi anaqaga o'tamiz. Videodan to'xtatib yozib olasizlar, o'chiramiz hozir. Xo'p. O'qing muqaddasi. Kimmiga hali? Menga. Xolidun Xolidun yal abu bil lu lug'a nima? Bil lu'bati. Bil lu'bati. Lu'bati ayn. Ha lu'bati. Lu'bati. Xolid Xolid o'ynayapti, mosh o'ynayapti, o'yinchoqmi? Ya yalabu o'ynayapti degani. Lu'ba mashina Xolid o'yinchoq o'ynayapti. Lu'ba degani o'yinchoq degani. Xolid o'yinchoq o'ynayapti bo'ladi. Xolid o'yinchoq buni oxirsida mashq qila bor, uni uy vazifaga beraman. Shuning uchun gaplarga yaxshilab e'tibor beringlar. U mashqlar mana shu gaplar asosida tuzilgan mashqlar. Bo'ldi, mashq boshlandi. Birinchisini tushunishingiz uchun birga qilamiz. Qolganlarini lekin uyda qilasizlar. Xo'p. Akmil Ma yali. Akmil to'ldir degani. Ha, so'zlarni o'rtasini to'ldir demoqchi-da. Ma yali. Yali quyidagi degani. Yali quyidagi. Quyidagi. Quyidagilarni to'ldir. Biwad'i harfi jarrin munosib. Munosib jar harf qo'yishlik bilan shu gapni to'ldirasizlar. Muqaddas bilan keyin kimga aliydi? Maniki ustoz. Iqroi jumla ula maftuna va do'i al-rajul jarrin munosib. Naam. Do'i harfi jar munosib. Buni.
al rojulu. Roju. Rojuludan keyin so'z qo'yishim kerak yo harf qo'yishim kerak ustoz? Harf degan harf ham harflar ham so'zlar-ku. Jar harflari. Jar harflari. Nima qo'y? Jar harflarini hozir biz o'tdik. O'zidan keyingi so'zni kasrali qiladigan harflar. O'zbekchasida o'ylab ko'rsangiz, keyin ma'nosi keladi. Kep chiqadi. Kishi nima qilyapti? Kishi do'konda. Kishi do'konda, da qo'shimchasini qo'yishingiz kerak, maftuna. Aha. Yo. Shumi? Fi. Ar-rojulu. Man ustoz qarang. Rojuludan keyin minni qo'yishim kerak, to'g'rimi? Nimaga minni qo'yasiz? Min nima degani? Dan qo'shimcha. Mina degan. Mina asi a bo'lmaydi, oxirsi sukunli min bo'ladi. U o'qiyotganingizda mina o'qishingiz mumkin. Bu bir, ikkinchidan min nima degani min? Min degan ma'no. Dan degani. Xo'p, o'shanda o'zbekchasi nima bo'ladi? Kishi do'kondan bo'ladimi? Kishi? Ayo, kishi do'konda. Kishi do'konda. Kishi do'konda. Da bo'lishi uchun nima bo'lish kerak? Fi. Da bo'lishi uchun. Mi. Yo'q. Mi min bo'ladi. Min dan degani-ku. Nima bo'lar ekan? Fi. Eshitmasmi maftuna? Eshitilmayapti ustoz. Nima bo'ladi? Fi bo'ladi. Da degani fi degani. Bo'ldi ustoz, fi. Fi. Rojulu fi. Rojulu deb boshlamaydi. Ar rojulu deb boshlaydi. Al rojulu fi al dukkanu. Dukkani. Ar rojulu fi dukkani deb qo'shib o'qiladi. Fi dukkani, al rojulu fi dukkani. Shunda kishi do'konda bo'ldi. Keyingisi kimga keladi? O'qinglar. Sa'alu bormi ustoz? Sa'alu sihhati abi bo'lsa, otam sahi nima ustoz? Sahi emas, sihhatun sog'lik degani. Ani qo'yiladimi shunda ustoz? Ha. Sihhati otam sihhati haqida. Otam sog'lig'i haqida. So'radilar. Sa'alu an sihhatu sihhati bo'ladi. An sihhati abi. Shunda ikkinchisiga nima qo'yilyapti ustoz qo'shimcha? Haqida degan so'z qo'yildi. Haqida degan nima degani edi? An edi. An. Haqida degani anak. An. Keyingisi kimiga ali? Mani galdim. Safartu ila Yamani. Ilal Yamani. Ilal Yamani. Yamanga safar qildim. Xo'p, to'g'ri o'qiymiz. Safartu sa cho'ziladi. Ilal Yamani. Ilal Yamani. Safartu. Ilal Yamani. Qaytadan o'qing. Safartu ilal Yamani. Nima degani? Yamanga safar qildim. Xo'p, Yamanga safar qildim. To'g'ri. Nima qo'ydingiz shunaq qilib? Ila. Ila qo'ydingiz, maladiz. Yaxshi. Keyingisi kimga ali? Maniki ustoz. Oz. Qo'y, nima bola chiqib ketib qoldimmi? Aha. Haz,
Hazihi qaysi biri? Sal teparoq ko'tarsa bo'lmaydi, ko'rmayman. Xo'p, so'zlarni yozib berdim, bo'ldi endi o'chiraman. Videodan yozib olasizlar. Hazihir risalatu Hazihir risalatu Xolidun ma Xolidga ila Xolidun ila bo'lmaydi li Xolidun bo'ladi. Li Xolid Xolidga maktub keldi deyaptimi shunda? Bu Xolidga keldi. Bu maktub Xolidga keldi deyaptimi ustoz? Keldi degan so'z yo'q bu yerda. Xolid uchun. Bu xat Xolid uchun. Xolid uchun yoki Xolidga desiz ham bo'ladi. Bu xat Xolid uchun. Bu Xolidga. Hozir men bu yerda ila degan so'z qo'shimchani qo'ydim ha ustoz. Ila. Ila emas. Ya degan qo'shimcha. Ila emas, li. Li. Li faqat qo'shilib yoziladi. Endi bu yerda men kitob tigiga ulamayman-ku yozganimni. Kitobda o'zi yozilgan-ku. Sizlar ulab yozasizlar. Jar harflaridan 3 tasi so'zga ulanib yoziladi. Li bi va kaf. Ka bor-ku? Ka. Ka ham so'zga ulanib yoziladi. Bu maktub Xolidga. Li Xolidin Xolid uchun. Bu xat Xolid uchun yoki Xolidga. Xolidga. Bu xat Xolidga yoki Xolid uchun. Tushunarli. Xuddi shunaqa qilib. Keyingi betlarni ham mashqlarini men hozir sizlarga yuboraman. Munosib ma'nosiga qarab munosib so'z qo'yasizlar. Bo'ldi ustoz, xo'p tushundik hozir. Keyin 4-chi mashqda xato gaplar bergan to'g'irlash kerak. Xatosini topib to'g'irlaysizlar. Va haza هذا الطعام لياسيري qilib qo'ygan. Bu yerda qanaqa xato bor? Atto hazihi bo'ladimi? Nimaga? Taom, taom muannasmi? Yo'q, o'rnini almashtirish kerak bilan. So'zlar. Yo'q, yo'q, harakatlarda xato bor. Harakatlarda Yasirin bo'ladi. Mana ustidagi ustoz. Kim? Yo'q, yo'q, hozir bitta odam aytdi to'g'ri javob. Sizlardan oldi. Kim aytdi shuni? Yasirin bo'ladi. Yasirin bo'ladi. Ha. Kas. Bitta kasr emas, tanvin bo'ladi. Bitta bo'ladi, tanvin bo'ladi, Yasirin. Yasirin bo'ladi. Bo'ldi, shunaqa qilib qolganlarni ham faqat xatolar harakatda o'rnini almashtirmaysizlar. Nima dediz muqaddasipa? Bo'ldimi, tushunarlimi hammasi? Bu uy vazifa, meni hozir 10 da darsim bor. Keyingi darsga tayyorgarlik ko'rib, ana narsalarni tayyorlab qo'yishim kerak. Uyda qilasizlar qolganini. Hozir men sizlarga tashlab olaman. Bo'ldi ustoz, xo'p, rahmat. Xo'p, yassirallohu lakunna binajohi va tawfiq. Nas'alulloha ay yassara kunna ad-dars ad-dirasa. Tayyib. Ma'a salamati fi amanillahi. Rahmat ustoz, Alloh razı olsin. Mayli, sog' bo'linglar hammanglar. Ma'a salamati.